Завтрак ka смесь ichyapsanmi? Yo'q. Бутылка ku. Qizimni бутылка si-ku, qizimni. Yuvyapman. Ishqilib, o'zingni sog'mayapsanmi? Yo'q, hozir ko'rsataman бутылка. Sendan sut qotib ketgan, a? Mendan творог ham chiqmaydi. Творог, Nimaga chiqmaydi? Творог ham chiqmaydi mendan. Iva, unaqa turma, turib ketyapti, unaqa turma. Mana shu yerda tursin shu telefon. Hamma yog'im reklama qilib ketdi. Unaqa turmada, turib ketdi. Ey, bunaqa. To'xtab tur, bir 5 minutdan keyin kiraman, dushga kirib, дрочить qilib chiqa olay. Mayli, charchamang. Muhammad aka, keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli tong, qandaysiz? Rahmat, rahmat. Xayrli tong. Kuningiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bitta savol, endi bu gul qaysi bog'da guli? Surxondaryoni guli. Voy bile, qaysi bog'ini? Termiz. Men Denovda bulbulida. Men Denovda bulbuli. Друзья qilamizmi? Moskvada bosilmadi. Ha, bu tushgan. Yo'dagi bosiladi. Bosildi. Tayyor turgani tez bosiladi. Ha, tayyor turgani tez bosiladi. Ha, sutini bir minut berib kelay, bir minut. Assalomu alaykum deyapti. Ha, meni ham sutimni bering. Bergan sutimga rozi emasman. Endi rozi qilamizda aka, rozi qilolmasa yurgan ekanmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom, yaxshimisiz? Tinchmisiz, sog'liqlaringiz yaxshimi? Qayerdan bo'lasiz? Tojikiston va pesh. Men ko'pchilikka qayerdansiz, Qirg'izistondanmisiz dedi, yo'q, Surxondaryodanman desam, nimaga Qirg'izistonni bayrog'ini qo'yib olgansiz deydida. Bu qiz ham shunday deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Meni o'zimda profilim so'kinganim uchun bir oyga blokka ketdi. Kattalari ham ketgan. Yana undan kattasi bor, просто parolini bilmayman. Shu uchun qirg'izistonlik Oybek degan bolani profilidan kirib yuribman-da. Vatan so'kmang. Yo, endi просто uni profili men nikini o'zgartirib qo'ysamki, uni tanishlari отписка qiladida, misol boshqa birov yuribdi ekan deb. Uni ham endi друзья sidan yo'qotolmayman-ku, ayirib tashlolmayman-ku. Tashoqqa kirasanmi birovni profilidan deydi, qulog'ingizga olib turasiz-a, jimlakcha. Bek, onangni tashog'iga kiraman, onangni ko'tiga eshak sitsam jalabni bolasi, onangni og'zi badaniga qo'ttog'im haromi, yetim vachcha haromchi deydan bo'lgan. Birodarim, so'kinmangda, Bek, so'kinmangda, birodar. Allohdan qo'rqmaysizmi? Efirga chiqib so'kinmang. So'kinyapsiz? Blokka kiraman, o'zingiz blokka kirganingiz yetmaganda. Ya, blokka ketmaysiz, blokka ketmaysiz. So'kinmang. Mana, Muhammad Yusuf aka videoshi balkim qo'lida duoga ochaylik, bitta duo qilaylik. Iloho, men o'tirgan joyimizdan o't chiqmasa, oramizdan ko'z chiqmasa, agar mana shu videoshi qizni profili blokka ketib qolsa,